Farzandlaring ko'p bo'lsa, nimalar bo'ladi? Mazza bo'ladi-de. Zerikishga vaqting bo'lmasdan faqat ishlaysan. Borolmayman, o'rtoq. Gaplar, to'ylarga ham endi bolalardan ortib chiqa olmaysan. Ikkinchisini top toza qilib cho'miltirib bo'lganingda, birinchi cho'miltirganing уже kir bo'lib kelgan bo'ladi. San to'rtta bolani onasi emas, to'rtta bolani cho'risi bo'lib qolasan. Hamma ko'rganlar havas qiladi. A bular yashab ko'rmagandek, bilmaydi-de. Yelaring. Uyda narsa yedira olmay hid bo'lib ketasan. Majburlab tiqsang ham yemaydi. Mehmonga borganingda yoki do'konga chiqsang, hamma narsani yegisi keladi. To'xtalaring, bo'ldi, uyga kir. Halading kelsin, sanlarni tarbiyalab qo'yadi. Серьёз, oyini sochini yuldilaringmi? Ertaga qolganda ham yuringlar, kal bo'lib qolsa, ha, chimoq. Berayotgan tarbiyalarini ahvolini qaranglar. Biz oldin opa ukalarimizdan qolgan kiyimlarni kiyardik. Hozirgi bolalar ham o'zicha bo'lib ketgan. Kiyim olish kerak. Kamiga 1-iyun bularni bayrami. Voy, to'xta. Как раз bayram munosabati bilan Indinumda aksiya bo'lyapti. Turlaring. 1-iyun bolalar kuni munosabati bilan Indinumning barcha filiallarida bolalar kiyimlari uchun 20 foizli chegirma bo'lib o'tadi. Chegirma 31 may va 1-iyun kunlari amal qiladi. Eng quvonarli tomoni, juda katta assortimentda yangi kolleksiya tovarlari do'konga kelib bo'lgan. Bundan tashqari, yana bitta konkurs bo'lib o'tyapti. Bu konkursda sizlar ham qatnashishingiz mumkin. Ya'ni Indinim do'konlaridan biriga kelasiz. Farzandingizni rasm yoki videoga olib, Instagramga post joylaysiz. Postni joylaganda Indinim uz profilini belgilab ketish esdan chiqmasin. Eng ko'p layk yig'gan rasm yoki videolar 20 ta 300 ming so'mlik vaucherlardan biriga ega bo'ladi. Bu konkurs 3-iyungacha bo'lib o'tadi. Sovg'alar ham o'sha kuni beriladi. Batafsil ma'lumot